Next ever big sinonimiz ağız nastroyka yapıp çıktı. Hazır ne? Nastroyka qo'yamizmi transformer variantı. Hozir bu bir tarafı ko'tarildi, ikkinchi tarafı endi nastroyka bo'ldi. Oki shuna o'chiring blizning bitta. Ha, blizning o'chiramiz deb bitta ko'rasizlar holatini. Qop qorong'i ko'cha. Yo'q endi. Dalni variant qilinglar. Bo'ldi. Mana yosh. Blizning ham bitta o'chirib turing, oki. Gavarit holatini ko'ringlar, menimcha shikarni chiqdi. Transformer variantimizni. Qana qildi. Bu mana. Transformer imati yuqoriga bo'yganmiz. Hali usti stiklos yopilmagan. Nexa birga ashi mushni turgan transformer varianti. Blizni yoqing oki. Hamina effektlari bilan. Buni bitta tayyor bo'lganini ham syomka qilamiz. Yoritishi mamsi Nexa 1 uchun zo'r bo'lsa kerak. Kevrasida bemalol Bixni va hamma mashinaga ustunovka xizmati bor.